Devam etmemiz. İctimai tarmoqlarda Namangan viloyatining Norin tumanida bir oila tarvuzdan zaharlangani natijasida ularning iki nafari yani oila boshliqlari bo'lgan er-xotin vafot etgan haqidagi xabar tarqaldi. Ularning iki nafar qizlari og'ir ahvolda kasalxonaga yotqizilgani ham ma'lum bo'ldi. Xo'sh, ularning holati qanday? Muxbirimiz Baxtiyor Mamajonov mavzuga oydinlik kiritish maqsadida mavzuni o'rgandi. Respublika Bosh prokuraturasi matbuot xizmati xabariga ko'ra, joriy yilning 11-avgust kuni soat 9:30 larda Norin tumani Kattayadoq mahallasi, G'ofur G'ulom ko'chasi 118-uyda yashovchi oila o'z yashash xonadonida ovqat va 7-avgust kuni tuman dehqon bozoridan sotib olingan hamda 2 kun muzlatgichda saqlab 9-avgustda iste'mol qilingan tarvuz mahsulotidan zaharlangan. Oqibatda xonadon sohiblari er-xotin yashash xonadonida vafot etgan. 2 nafar qizi va nabiralari tuman tibbiyot birlashmasining yuqumli kasalliklar bo'limiga joylashtirilgan. Norin tumanlararo sanitariya bir ekspertiza bo'limining dastlabki ma'lumotiga ko'ra fuqarolarning o'limiga noma'lum agentdan zaharlanishi, ichki a'zolar shok holati, qonning suyuq holda bo'lishi, surunkali yurak ishemik kasalligi, o'tkir miya va o'pka shishi, o'tkir yurak qon tomiri va nafas yetishmovchiligi sabab bo'lgan deb ko'rsatilgan. Biz holatga aniqlik kiritish maqsadida tuman tibbiyot birlashmasida bo'ldik. Norin tuman tez yordam bo'limiga 11-avgust soat ertalabki 8:50 larda Norin tuman Kattayayda mahalla fuqarolar yig'ini G'ofur G'ulom ko'chasida joylashgan uyga murdaga chaqiruv bo'lgan. Ushbu holat bo'yicha xonadonga tez yordam xodimlari yetib borgan mahalda ushbu xonadonda yashovchi 54-yilda tug'ilgan erkak va xonadon bekasi 1959-yilda tug'ilgan ayol o'lik holatda bo'lgan biologik o'lim qayd etilgan. Ushbu holat bo'yicha zudlik bilan belgilangan tartibda huquqni muhofaza qiluvchi organlarga xabarlar berildi. Xonadonda yashovchi 1986-yilda, 1991-yilda, 2012 hamda 2016-yillarda tug'ilgan fuqarolarda ichak faoliyatining buzilishi kuzatilayotganligi aniqlanib, tuman tibbiyot birlashmasi yuqumli kasallar bo'limiga 11-avgust 2022-yil kuni soat 9:00 olib kelinib joylashtirildi hamda ularga zudlik bilan davo muolajalari amalga oshirildi. Hozirgi kunda bemorlarning holati qoniqarli. Vafot etgan fuqarolarni tarvuzdan zaharlandi degan ma'lumotlar hozirgi kunda asossiz bo'lib, ulardan olingan laboratoriya tahlil natijalari hali chiqqani yo'q. Ushbu holatlar yuzasidan sud-med ekspertiza xulosalari hamda laboratoriya tahlillari chiqqandan so'ng qo'shimcha yana ma'lumot berib o'tamiz. Ayni paytda kasalxonada kerakli muolajalarni olgan opa singil va ularning farzandlari sog'ayib bugun oilalariga qaytishdi. Vafot etganlarning zaharlangani sababiga aniqlik kiritish maxsus bilim talab qilinishini inobatga olib, sud tibbiy ekspertiza tayinlangan. Mazkur holat bo'yicha tuman prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.